Bismillahirrahmanirrahim. Yangi darsni davom ettiramiz. This o'zbek tilida bu ma'nosini beradi. Maybe bo'lishi mumkin. The cry buning ma'nosi qichqiriq. Of ning degani the cry of ning xo'p qichqirig'i. This bu maybe bo'lishi mumkin the cry qichqiriq of ning the cry of ning qichqirig'i. Endi greet tarjimasi ulkan katta büyük degani. Hornet shohli ma'nosini beradi. Oval bu esa boy o'g'li demakdir. Demak, biz bugun mana shu so'zlarni o'rgandik. Ya'ni qaysi so'zlar bular? This bu maybe bo'lishi mumkin. The cry qichqiriq of ning the cry of ning qichqirig'i great ulkan katta büyük hornet shohli oval boy o'g'li. Endi biz mana shu so'zlar bir-biriga bog'laymiz. E'tibor bering. Boshladik. This bu maybe bo'lishligi mumkin. The cry qichqiriq bo'lishi mumkin. This maybe the cry desam bu qichqiriq bo'lishi mumkin deyman. Endi ofni qo'shaman. Bu ning qichqirig'i bo'lishi mumkin. Endi men greatni qo'shaman. The great deb yozaman. Bu buyukning yoki ulkanning qichqirig'i bo'lishi mumkin. Ana endi men hornet so'zini qo'shaman. Ulkan shohlining qichqirig'i bo'lishi mumkin. Ana endi men oval so'zini qo'shaman. Gapni tugataman. Demak, this bu maybe bo'lishi mumkin. This maybe bu bo'lishi mumkin. The cry qichqiriq. This maybe the cry bu qichqiriq bo'lishligi mumkin. Of ning the cry of ning qichqirig'i. Maybe the cry of ning qichqirig'i bo'lishligi mumkin. This bu. This maybe the cry of desam bu ning qichqirig'i bo'lishligi mumkin. Great Hornet Oval degani katta shohli boy o'g'li. Demak, katta shohli boy o'g'lining qichqirig'i bo'lishligi mumkin tarzida gapni tarjima qilamiz. Yoki undan avvalgi o'rgangan so'zlarimizdan masalan nima bo'lishi mumkin? Xo'p, quyosh deylik. Masalan, bu quyosh bo'lishi mumkin deb gap tutsam yozaman. This may be the sun. Bu quyosh bo'lishligi mumkin. Yoki this may be the hood deyman. Bu qichqiriq bo'lishligi mumkin. Va yana qanday so'zlar o'rganganimiz yuqori ko'rib o'tamiz. Xo'p, qichqiriq so'zini o'rganganmiz. Menimcha, o'rgangan lug'at bazamiz shunga yaraydi. Yoki biz boy o'g'li bo'lishi mumkin deb yozamiz. This may be the oval. Bu boy o'g'li bo'lishi mumkin tarzida gaplarni bemalol tuzishligimiz mumkin. Asosiy o'rganiladigan narsa bugungisi shundan iborat.